الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alloh bizga maqtovlarimiz bo'lsin, cheksiz shukrlarimiz bo'lsin. Allohim, mana shu maxluqotni yaratibsan, shu maxluqotning boshqarishni ilmini o'zing bizlarga o'rgatibsan, o'zingga maqtovlar bo'lsin. Shu maxluqotni boshqarishda o'zingizga yordam ber. Yerdan osmondan kelgan balo qazo ofatlardan o'zing saqla. Ko'z tegishidan, nazar tegishidan Alloh o'zing saqla. Shayton va jinlarning yomonligidan saqla, odamlarning yomonligidan o'zing saqla. Mana shu ishimizni eson omon, sihat salomat, puxtalik bilan to'lib to'kis ado qilishni nasib et. Olisdagi ota-onalarimiz, birodarlarimiz umriga, sog'liqlariga, iymonlariga barakat ber. Alloh o'zing duolarimizni qabul qil. O'zing al-Hafid himoya qilguvchisan. O'zing Allohim bizlarni himoya saqlagin. Duolarimizni qabul qil. Alhamdulillah robbil alamin. Allohumma solli va sallim ala nabiyyina Muhammad